NLda 20 kunda 5 kilodan 8 kilogacha ozish mumkin. Man bir oyda 10 kilo ozdim, qizlar. Faqat NLda ishlaydiganlar ko'p. Yaxshi mutaxassis bilan ishlasanglar, результат ini ko'rasizlar. Man Madina, Nargiza opa singillar bilan ishladim. Agar ularga mani nomimdan yozsanglar, sizlarga zo'r скидка lar qilib beradilar набор larga. NL набор lariga. Набор qilib olasizlar и ular o'zinglarcha icholmaysizlar bu narsalarni. Ularga yozsanglar, sizlarga chiroyli konsultatsiyalar qilib beradilar. Не только ozasizlar, balki sog'lig'inglarga ham, allergiyalar bo'lsa, почка larda, oshqozoninglarda, jigaringlarda nima muammo bo'lsa, hammasiga kerakli narsalarni berishadi. Konsultatsiya qilib o'zinglarga. Даже mana bu choylari ham shunaqa yoqdi menga. Man NLni to'xtatganimdan keyin choylarni to'xtatmayman doimo, choylarni har doim ichib yuraman. Hammasi organik mahsulotlar. Скидка dan foydalanib olinglar.